Bismillahirrahmanirrahim. Aldı bilen alemlerinin Rabbi Allah Subhanahu ve Teala'ga hamdu sana ve süyümlük Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge en güzel durut salamlarımızı yollagan dekin, qadirli qeyrindaşlar, Tarixqa Nazar programımızın 15. sanını anlaşanlarını kızgın karşı alımız. Biz bu programımızda Şarkı Türkistan'ın milli azatlığı rehberlerinden merhum Muhammed Emin Buğra'nın Şarkı Türkistan Tarihi namlıq kitabını diqqətinizlərə sunup kelyapmiz. Biz ötken qitimqi sanımızda 4-cü fəsil Siyampi Birləşmə Dövləti degan babdan başlap sözləp kelib, 7-ci fəsil Yeftil İmperatorluğu degan babga kelgan edik. İnşallah bugün şu yerden başlap diqqətinizlərə sunuşunu davam qilamiz. Mikrofon aldıda qeyrindaşlar Abdullah Yalqun. Yettinci fəsil Yeftil İmperatorluğu. Yeftiller Səddikinnin şimalida o'ltiraqlashgan cho'ng bir Türk qabilasi edi. Bularni Xitoy tarix manbalarida Xu va ba'zi yerda Yenta deb ataydi. Milodiy 424-yili yurtlarini tashlab g'arbga yurib, dastlabda Sir daryosi bo'yiga yerlashdi. U yerdan ko'chib Ögüz daryosining bosh tarafiga va undan keyin milodiy 450-yil atrofida hozirgi Badaxshanning Yeftil, ba'zi manbalarda Haftil degan joyni poytaxt qilib yerlashdi. Shuning bilan bu turklar Yeftillar deb atalgan. Hindiston tarixida bularni Aftal va yoki Aftalit deb ataydi. Arab tarixchilari bo'lsa bularni Hayatila va yoki Haytal deb yozadi. Yevropa tarixlarida Eftalitlar ve meşhur Hunlar deb atalgan Türk devleti mana shular. Yeftiller devlet kurup Tuxaristonda hükümranlıqni egallagan chaqda Jujanlar o'ttirsidagi ichki ixtilof toza uchiga chiqqan zaman edi. Afg'onistondagi Qushxonlar davlati parchalanib munqariz bo'lishga yuz tutgan, Hindistondagi Panjab rajalari ichki urush boshlagan bir zamonga to'g'ri keldi. Bundaq fursatdan nihoyat tezlik bilan foydalangan Yeftillar qisqagina bir vaqt ichida intayin kuchlanib ketdi. Butun Afg'onistonni, G'arbiy Turkistonni va Sharq Turkistonning janubiy qismini besib oldi. Buning bilan qolmay Hindistonga hujum qilib, Panjab va Sind qatorliq o'lkalarni ishg'ol qildi. Milodiyning 470 va 480-yillarga kelganda qudratli bir imperatorlik qurib chiqdi. Az bir zaman o'tgandan keyin Yeftillar ikkiga bo'linib ketdi. Biri Shimoliy Yeftil davlati bo'lib, poytaxti Qatag'andagi Qunduz shahriga yaqin Tovanki Yeftil edi. Yana biri Janubiy Yeftil davlati bo'lib, buning poytaxti Panjabdagi Sakla shahri edi. Milodiy 522-yillarda Shimoliy Yeftilning xoni Oq Shunqar va Janubiy Yeftilning xoni Turaman degan zotlar edi. Janubdagi xon shimoldagi xonning qo'l ostida bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor. Sharq Turkistonning Yeftil davlatiga tava bo'lganligi milodiy 470 dan 500-yillar orasi. Milodiy 470-yili Jujanlarning ichki qalaymaqonchiligidan foydalangan Yeftillar G'arbiy Turkistonni ishg'ol qilgandan keyin Qashqarga hujum qildi va natijada Qashqar, Yorkent, Xotan, Kucha toki Qo'chug'icha bo'lgan Sharqi Janubiy Turkistonning hammasi Yeftil davlatining hokimiyati ostiga kirdi. Yeftil davlatining bu joylardagi hokimiyati taxminan milodiy 500-yillargacha davom qildi. Shu tarixda Jujanlarning Yeftillarni mag'lub qilishi bilan Sharqi Turkistondagi Yeftil davlatining hokimiyati oyoqlashdi. 8-ci fəsil Kök Türk davlati. Hun davlati yıqılgandan keyin bir qism turklar qechib Altay tog'larining kirish chiqish qiyin bo'lgan jilg'ilaridan birisiga kirib yerlashgan. Qadimki turk afsonalaridan mashhur Erginaqun nomini olgan bu jilg'ada turklar 600 yil yashadi. Yayloqlari munbat, suyi mo'l bo'lgan bu joyda ularning chorva mollari ko'paydi. Nupusumu toza ortdi va temir konni kashf qildi. Temir sanoatini rivojlantirdi. Bu bayashat turmushlar bilan birga madaniyatda yükselish borliqqa keldi.
Jujan Türkleri davlat qurib, boshqa turk qavmlarini o'ziga bo'ysundirishga boshlaganda, bu Ergenekon turklarini hokimiyati ostiga oldi. Ammo bularmi boshqa xalqlarga o'xshash qog'onga tava bir xalq bo'lib, ichki ishlarida mustaqil edi. Ergenekon turklarining xoni qahramon Bumin xon milatning 552-yili Jujanlarga qarshi isyon ko'tarib, Jujan askarlarini mag'lub qildi. O'tügen tağlıq mantiqasidagi O'tügen, ya'ni O'tüken shahrini poytaxt qilib, yangi bir davlat qurib chiqdi va bu davlatiga Köktürk xonligi deb nom berdi. Shuning bilan tavallikidagi butun turklarning Türk degan ismini davlat nomidan e'lon qildi. O kundan boshlab burun tarix sahnasida har xil ismlar bilan o'ttirga chiqqan turk qavmlari o'zlarining asli ismlari bilan maydonga chiqdi. Türk ismi o kundan tartib zamonimizgacha umumiyligini saqlab kelmoqda. Ya'ni Köktürk davrigacha tarix sahnasida kelib ketgan turklar ichida Türk ismi bilan atalganlar yo'qdi. Ular Uyg'ur, Hun, Siyampi, Jujan, Tupa va boshqa ismlar bilan tanilgan edi. Köktürk davlatining qurilishi bilan butun turk qavmlari bu asli va umumiy ismlari ostida birlashdi. Bumin xon Jujanlarni mag'lub qilgandan keyin İlxon degan unvonni oldi. Bu qog'ondan bir daraja to'van turadigan unvon İlxon Bumin bayroq ustiga bo'z bo'ri beshining rasmini qo'ydi. Chunki Oğuz Türk afsonalaridagi Alan Quva hikoyasiga ko'ra, Oğuz turklari bo'z bo'rini muqaddas deb e'tiqod qiladi. Köktürklar bo'lsa bo'z bo'rini ulug'lab ma'budlik, ya'ni ilohlik darajasiga ko'tarib e'tiqod qiladi. Bo'z bo'ri to'g'risida Ergenekon afsonasi va Mo'g'ul hikoyasi Alan Quvada bu mashhur rivoyatlar zikr qilindi. İlxon Bumin 2-3 yilda qisqa bir zaman ichida O'rta Osiyodagi butun turk xalqlarini bo'z bo'ri boshliq bayroq ostida birlashtirdi. Sharq Turkistonning Köktürk ittifoqiga qaytilganligi. İlxon Bumin o'zini qog'on e'lon qilib, janubga qochgan Jujanlarni yo'qotmoq uchun o'g'li Muqan xonni nurg'un askar bilan yo'lladi. Muqan xon Jujanlarni qo'g'lab yo'qotib, milodiy 555-yili butun Sharq Turkistonni va G'arbi Turkistonning bir qismini ishg'ol qildi. Buning bilan Sharqda Koreya, G'arbda Xazar dengizigacha suzilgan butun turk xalqlarini Köktürk hokimiyati ostiga oldi. Shuning bilan Köktürk davlati nihoyatda kuchli bir imperatorlik bo'lib qoldi. Xitoy tarixlarida va Xitoy tarixlarini manba qilib yozilgan zamonaviy tarixlarda bu davlatni Tujö veya Tuchö deb yozadi. Bu o'z tilidan boshqa tillardagi so'zlarni buzmasdan talaffuz qila olmaydigan Xitoylarning asli talaffuzni buzib aytishidan iboratdir. Bumin qog'on inisi Istemi xonni g'arb tarafdagi xalqlarga umumiy vali qildi va Yabg'u unvonini berdi. Bu unvon qadimki turklarda qog'ondan qolsa 3-darajadagi unvon bo'lib hisoblandi. Yabg'uning markazi Talas shahrida edi. Davlat ikki qismga bo'lingan bo'lib, sharq qismi bevosita qog'onga qaraydi. G'arb qismi bo'lsa Yabg'uning qaramig'ida edi. Sharq Turkistonning Qumul va Barikul xalqlari sharqiy qismga tava bo'lib, boshqa joylari g'arbga qaraydi. Muqan qog'onning qo'shni davlatlar bilan munosabati. Bumin qog'on vafot qilgandan keyin o'rniga inisi qog'on bo'ldi. Lekin 1 yil o'tmay vafot bo'ldi. Uning o'rniga Bumin qog'onning o'g'li Muqan xon qog'onlik taxtiga chiqdi. Muqan xonni Xitoy tarixlarida Mu-Xo deb yozadi. Shuni ko'rsatib o'tish lozimki, Muqan xonni ba'zi zamonaviy tarix kitoblarida Dizabol deb ataydi va arab tarixchilari Sayjibur deb yozadi. Bularning har ikkisi to'g'ri emas. Haqiqat shuki, bu ikki atalg'u g'arb Yabg'usi Istemi xonning ismining buzilib aytilishidan kelib chiqqan bo'lib, Yabg'u Istemi xon demakdir. Muqan xon emas. Istemi xon davomli g'arbda turganlikdan uning shuhrati G'arbiy Osiyo va Yevropaga tunilgan edi. Shuning uchun u zamondagi Yevropa va Iron tarixchilarining bir qismi Istemi xonni Köktürk qog'oni Dizabol veya Sayjibur deb xato xiyol qilgan.
Bularga әгішіп, yana ba'zilari bu ikki ismni Muqan xonning ismi deb ikkinchi bir xatoga tushmoqda. Köktürk davrida Shimoliy Xitoyda Topa, Wei, Janubiy Xitoyda Zhou imperatorligi bor edi. Muqan xon qog'onlik taxtiga chiqqanda bu ikki davlat birlashib Köktürk davlatiga qarshi urush e'lon qildi. Muqan xon bu ikkisini mag'lub qildi. Ular boj seliq to'lash sharti bilan Köktürk davlatiga bo'ysundi. İmperatorning qizini Muqan xon nikohiga oldi. Shuning bilan qog'onlikning sharq tarafida tinchlik o'rnatildi. Milatning 563-yili İran shohi Nushirvan Muqan xon qog'onga elchi yo'llab, Yeftillarga qarshi ittifoq tuzishni taklif qildi va bitimnoma imzolashdi. Bu bitimnomiga asosan qog'onning buyrug'i bilan Yabg'u Istemi xon milodiy 565-yili sharqdan Nushirvan g'arbdan Yeftillarga qarshi hujum boshladi. Milodiy 567-yili Yeftillar xoni Istemi xon tarafidan o'ldirildi. Shuning bilan Shimoliy Yeftil davlati yiqitildi. Yeftillarning ko'p qismi Yevropa taraflariga qochdi. Istemi xon bilan Nushirvan Yeftillarning tuproqlarini o'z ichida taqsim qilishib oldi. O'guz Amu daryosi o'ttirida chegara qilib belgilandi. Keyinchi Muqan xon qog'on bilan Nushirvanning do'stlik munosabatlari buzildi. Nushirvanning Rim imperatori bilan davomli yuz berib kelgan to'qinishlaridan foydalangan Muqan qog'on Yabg'u Istemi xonning qo'mondonligida Ironga cho'ng bir qo'shin bilan hujum qildi. Istemi xon O'guz daryosidan o'tib Nushirvanning askarlarini ig'ir mag'lubiyatga uchratdi. Baktir, ya'ni Balix, Taxariston, Qatag'an va Badaxshan qatorliq joylarni ishg'ol qildi. Volgadan Qrim yerim orlig'icha so'zilgan yerlarni qo'lga kirgizdi. Shuning bilan Köktürk davlati milodining 6-asrining 2-yerimida Osiyoda eng cho'ng askariy va siyosiy kuchga ega bir davlat bo'lib o'tirg'a chiqdi. Keyincha Nushirvan bilan munosabat yaxshilanib, Istemi xonning qizi bilan Nushirvan uylandi. Bu tuqqanchilikni Nushirvan o'ziga cho'ng bir sharaf deb hisoblaganligi İran tarixlarida rivoyat qilindi. Milodiy 568-yili Muqan qog'on nomidan Yabg'u Istemi xon Rim, ya'ni Bizans yoki Bizantiya imperatori Justinianus yoki Justinusga Manaq tarixonni elchi qilib yo'lladi va o'zaro tijorat kelishimlarini imzoladi. Rim imperatori Justinus Zimark, ya'ni Zimarix degan elchisini Muqan xon huzuriga avatdi. Milodiy 570-yili Muqan xonning huzurida o'tkazilgan kelishim imzolash murosimiga Rum, İran va Xitoy elchilarining hozir bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor. Keyinchi Muqan qog'on Tag'mi Tarxonni Rim imperatorligida turishliq elchi qilib avatgan. Nushirvanning Muqan qog'onning elchilarini zaharlab o'ldirganlik voqeasi yuz berib, munosabat buzildi va o'ttirida urush boshlandi. Natijada Köktürklar Baktir va Taxaristonni tortib oldi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning tug'ilgan yili milodiy 570-yili bo'lib, bu Muqan xon zamonasiga to'g'ri keladi. Muqan qog'on milodiy 572-yili vafot bo'ldi. O'rniga inisi Dupu xon qog'on bo'ldi. Buning zamonasidagi muhim voqealardan biri Rim imperatorligi bilan bo'lgan urush edi. Rum imperatorligiga tutash bo'lgan Sharqiy Yevropaga yerlashgan avara turklari Köktürk davlatiga qaytilmay o'z oldiga mustaqil bo'lib, Köktürklar bilan dushmanlik maydonida turadi. Rim imperatori avarlar bilan savdo tijorat kelishimi imzoladi. Buni Köktürklar Turk-Rim do'stlik kelishimiga xilof deb tunib, Rimlarga qarshi urush e'lon qildi. Boqaxon qo'mondonligidagi turk qo'shinlari milodining 575-yili İtil daryosidan o'tib Qrimga hujum qildi. Rim askarlarini mag'lub qilib, Qrim yerim orili va Bosfor qal'asini elib, Xarsun shahrini muhosiraga oldi. Shuning bilan Dupu qog'on zamonasida Köktürk qog'onligining territoriyasi texmi kengaydi. Köktürk davlatining ikkiga bo'linganligi. Milodiy 581-yili Dupu qog'on vafot qilib, o'rniga Sprax Ishbara ismli bir shahzoda qog'on bo'ldi. Ishbara qog'on ilgirki qog'onlardek qobiliyatli emasdi. Bu arada Istemi Yabg'umu olamdan o'tdi va o'rniga o'g'li Tarduxon yoki Tardushxon Yabg'u bo'ldi. Qog'onning layoqatsizligidan Yabg'u bilan qog'on o'ttirisida ixtilof paydo bo'lib,
Yabg'u mustaqillik e'lon qildi. Shuning bilan milodiy 582-yilida g'arbiy va sharqiy qag'onlikdan iborat ikki qag'onlik kelib chiqdi. Ko'kturk davlatida Xitoy xiyonatkorligi natijasida yuz bergan hodisalar. Xitoy imperatori ichki ziddiyatlari tufaylidan ojizlashgan turk davlatlarini og'dirib tashlash maqsadi bilan maxfiy holda og'dirmachilik harakatlari elib berishga boshladi. Bu xil og'dirmachilik va suiqasd harakatlaridan muhimlarini Xitoy manbalaridan elib anglatamiz. Birinchi, Xitoy imperatorining og'dirmachilik va suiqasdga intayin usta Feiju ismli bir vaziri bor edi. Bu vazir oldi bilan har ikki qog'on bilan nihoyat samimiy munosabat o'rnatdi. Undan keyin bularning o'ttirisiga fitna ig'vo terib, jiddiy ittifoqsizlik paydo qildi. Natijada bu ikki qog'on o'ttirisida qattiq urushlar bo'ldi. Ammo keyincha ittifoqlashdi va Xitoyning maqsadi amalga oshmadi. Ikkinchi, Feiju yana jim turmasdan har ikki qog'onlikqa tava bo'lgan kuchli qabilalar orasiga kirib, ularni ozdirib, hadab qog'onga qarshi isyon ko'tarishga kuch kiritgan. Oxiri g'arbiy ko'kturk qog'onligiga tava Tulu qabilasi Tardush qog'onga qarshi isyon ko'tardi. Bu qabila ehtimol hozirgi qalmoqlarning nasli bo'lishi kerak. Bular shu chaqlardagi ko'chman turk qabilalar orasida eng kuchliklari bo'lgan edi. Tardush qog'on bu isyonni bostirish uchun qattiq urushdi. Lekin milodiy 603-yili ig'ir mag'lub bo'lib, qochib, har yerda turolmay Tibet xoni yanida panoh topdi. Shuning bilan g'arbiy ko'kturk davlati bir qancha yil qog'onsiz qilib, ig'ir parokandachilik tortib, to'liq qon to'kildi. Milodiy 610-yili g'arbiy ko'kturk jamiyatidan Shakuy ismli bir zot qog'onlik taxtiga chiqib, isyonchilarni tamoman besiqtirdi. Yurtni tinchitib, g'arbiy ko'kturk davlatini milodiy 623-yilgacha tinch va qudratli bir vaziyatda idora qildi. Sharqiy ko'kturk davlati va Chin, ya'ni Xitoy. Ko'kturk davlatining ikkiga bo'linganligini, bu davlatni yo'qotish uchun yaxshi bir fursat deb bilgan Xitoy imperatori qog'onlar o'rdasidagi Xitoy malik xonimlar va ularning Xitoy xizmatkorlari vasitasi bilan mumkin bo'lgan har xil og'dirmachilik va fitna fasod terishga o'xshash xiyonatkorlik faoliyatlarini elib bordi. Bu xil xiyonatkorlikning asosi qog'onlikdagi shahzodalar o'rtasida adovat paydo qilib, bir-biriga qarshi turg'izish va qog'onlik tavasidagi boshqa kuchlik xonliqlarni va qabilalarni qog'onga qarshi isyonga kuch kiritishdan iborat edi. Natijada bu ikki turk davlati davomli ichki qalaymaqonchilikni besiqtirish bilan ovora bo'lganlikdan Xitoy imperatori bularni endi ojizlashdi deb o'yladi va imperator Sui Yangdi milodiy 615-yili sharqiy ko'kturk qog'onligining qo'lidagi Shanshi o'lkasiga hujum qildi. Ammo ular texi xeyli kuchli edi va Sui Yangdining askarlari Shanshiga kira-kirmas oldidan to'sib qattiq zarb berib mag'lub qildi. Sui Yangdi qilichdan eshib qolgan ozg'ina askari bilan bir sepilga kirib saqlandi. Turklar bu sepilni muhosiraga oldi. Sui Yangdi 2 oy muhosirada qoldi. Oxiri bir hili-mikr ishiltib qochib qutuldi. Shu qochgan peti hech yerda to'xtamay jinini qutqizib, Ko'kdaryo bo'yidagi Yangju shahriga ketdi. Shuning bilan Shimoliy Xitoy imperatorligining Ko'kdaryosigacha bo'lgan yeri Sharqiy Ko'kturk davlatining hokimiyati ostiga kirdi. Sharqiy Ko'kturk qog'oni shu chog'dagi Shanshi valisi bo'lgan Li Yuanni Shimoliy Xitoyga imperator qilib, Chang'an shahrida o'ltirg'izib qo'ydi. Bu yerdagi izohatda Uyg'urcha asarlarda Li Yuan, Li Yan turg'unalmas 204-bet, Li Yun Baytur 30-bet deb e'linmoqda. Bu yerda berilgan izohatda Uyg'urcha asarlarda Li Yuan, Li Yan, ya bu turg'unalmasning kitobining 204-betida Li Yun Baytur 30-bet deb e'linmoqda. Li Yuan dahi bir odam edi. U Shimoliy Xitoyni to'liq intizomga kirgizib, Janubiy Xitoyning ojizlashib qolgan imperatori Zhou sulolasiga qarshi hujum qilishga boshladi. Bir qancha yil ichida Janubiy Xitoy imperatorligini yo'qotib, butun Xitoyga o'zini imperator e'lon qildi. Xonadoniga Tang sulolasi degan nomni berdi. Li Yun yuqorqidek shon-shavkatga ega bo'lgan bo'lsa-mu, yanada Sharqiy Ko'kturk davlatiga boj seliqni kam qilmay,
vaqtida to'lab turgan edi. Milodiy 620-yilga kelganda Li Yun kuchiga ishinib, sharqiy ko'kturuq qag'anligiga urush e'lon qildi. Qag'an darhol Xitoyga qaytirma hujum qilib, Li Yunga bir qancha qitim ig'ir zarb berdi. Oxiri Li Yun mag'lub bo'ldi. Avvalgidek tava bo'lib, boj seliqni vaqtida to'lab, Qag'anga vafodir bo'lishga va'da qilib, jinini va yurtini qutqizib qoldi. Shu yili sharqiy ko'kturuq qag'ani vafot bo'lib, uning o'rniga Hili, ya'ni Il yoki Ilik ismli bir shahzoda qag'an bo'ldi. Buning zamonasida davlat toza kuchlandi. Li Yun milodiy 624-yili o'ldi va o'rniga o'g'li Tang Taizong imperator bo'lib, darhol mustaqillik e'lon qildi va qag'anga beradigan boj seliqni to'xtatdi. Natijada Turk va Xitoy davlatlari o'rtasida urush boshlandi. Il qag'an nurg'un askar boshlab Xitoyga hujum qildi. Xitoy askarlari ig'ir holda mag'lub bo'ldi. Turklar Chang'anni muhosiraga oldi. Tang Taizong burunqidan bir qancha hassa ko'p boj seliq va qag'anga davomliq bo'ysundiganligiga va'da qilib sulh qildi. Shuning bilan o'zining hayotini va askarlarining tamoman qirilib tugab ketishini saqlab qoldi. Qadrli qarindoshlar, shuna qilib tarixga nazar programmamizning 15-sonini vaqt e'tibori bilan bugun mush yerda oxirlashtiramiz. Haqiqatan bu Qur'onni mayli kitob shaklida oldimizga qo'yib o'qiyotgan bo'laylik yoki mushundoq internet orqali ovozli kitob shaklida anglayotgan bo'laylik. Har birimiz albatta bu bo'lib o'tgan bu voqealiklar Xitoy bilan bo'lgan oramizdagi uzun yillik, ya'ni asrlarga so'zilgan tariximizdagi bu o'chmanlik har beshini ko'targan vaqtida Xitoyninki shu g'olib ajdodlarimizningki ularni qandoq tiz buktirganligi, qandoq hiylagarlik bilan yana shundoq jinni qutqizib, davlatini, askarlarini qutqizib qolgan bo'lsa-mu, oxirida yana azroqlam kuchaygan hamon yana bizlarga bosh ko'targanligi va bizni bütün Türklarni, Türk qavmlarini bir-biriga selish uchun bütün fursatlarni, barliq hiyla mikrlarini tarixdan buyon ishlatib kelganligidan iborat bir haqiqatni chunqur tushunib olaymiz. Ta bugungi kungacha balki bizning bugun tatiyotgan bu qonliq kunimiz ana shu uzunga suzilgan asrlarga suzilgan bu tariximizdagi asrlar jarayonida bizga boj seliq to'lab bizning oldimizda tiz bukib turgan bu Xitoyninki balki bugun qisos elayotgan, shuning o'chini elayotgan bo'lishi mumkin. Demay turolmaymiz haqiqatan bu tariximiz albatta bizga bir tarafdan Xitoyninki qanchalik hiylagar, qanchalik tulka bizlarni bir-birimizga hujum qildirib yo'q qilish, o'z ichimizni yo'q qilish uchun barliq hiyla mikr, nejis planlarning hammasini tarixdan buyon ijro qilayotganligini, buni o'rinlab kelayotganligini va hali ham buni qiladiganligini bizga ham dushmanimizning qanday bir dushman ekanligini ko'rsatib, buni bizga bir tarafdan aslatsa, yana bir tarafdan bizni hargizmo umidsizlanmaslikka, mushundoq bir Xitoyni tarixdan buyon tiz buktirgan, ularning beshini ko'targili qo'ymagan ashundoq bir kuchdan ko'ra jangovar bir xalq ekanligimizni bizga aslatib, tomirlarimizda eqiyotgan qonni tehimbak urg'utadigan bir jumlalar albatta tariximizdagi bu mayli islomdan burungi tariximiz bo'lsin yoki undan keyingi albatta bundan keyingi bo'limlarda islomdan keyingi bosqichlardagi shonliq kunlarimizni ham so'zlab o'tamiz bu kitobda. Albatta bizning butun tariximizdagi bo'lib o'tgan bu jarayonlar nurg'un ibratlar bilan bizning dushmanimizni tonish uchun, dushmanimizning psixikasini tonish uchun bugungi bo'layotgan, beshimiz kelayotgan barliq ishlarning bir-birisiga bog'lab turib tushunishimizga intayin zo'r bir foyda elib keldi deb qarayman. Har birimiz shu shaklda mayli kitobni o'qiyli yoki anglayli, buni tafakkur qilgan shaklda, buni o'ylangan shaklda, mulohiza qilgan shaklda o'qishimizni yoki anglashimizni umid qilaman. Rabbim inshaalloh bizni ana shu ishimizki, Xitoy bugun bizni shuncha vala zulm selayotgan bo'lsa, yana biz shunday bir o'rnimizdan dast tursak, biz yana tarixdagi ashu kunga qolamiz deb ansirganlikdan, bizdan qo'rqqanlikdan ana shunday
butun dunyo insonlar tasavvur qilolmaydigan nejisliklarni qilyotdi degan. Shuningga ishonamizki, qayta mag'lub bo'lsaqmi yana o'rnimizdan turib, nurg'un davlatlarimiz parchalanib, yana qaytadan davlatlarni, xonliqlarni, qog'onliqlarni qurib, ajdodlarimiz to'xtamasdan jangdan jangga mushundaq atlab kelgan ekan tariximizda. Bundan keyin ham davom qilamiz. Bugun biz tushgan bo'lsak, yiqilgan bo'lsak, das o'rnimizdan ati chuqum turadiganligimizga ishonamiz. Yana o parlaq kunlarimiz chuqum keldi deb buningga ishonchimiz komil. Bu shaklda ruhliq holatda dushmanimiz bilan elishishimiz, tariximizni yaxshi mulohiza bilan o'qishimiz, bilishimiz kerak deb qarayman. Rabbim ömür bersa, oldimizdagi sonda yangi bir bo'lim bilan G'arbiy Osiyoda yangi bir davrning boshlanganligi degan bobga kelib to'xtadik. Inshaalloh oldimizdagi sonda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.